Amerikaning turli shtatlarida yashayotgan o'zbekistonliklar bilan doimiy muloqotdamiz. Yaqinda hamkasbim Behzod Muhammadiy Shimoliy Karolina shtatining Chapel Hill shahrida bo'ldi va u yerda faoliyat yuritadigan psixolog Zumrat Ahmedjanova bilan muloqot qildi. Asosiy mavzu muhojir oilalarning bu mamlakatda yuzlashadigan o'ziga xos muammolari. Ular qo'rqishadi bolaga yomon gapirish. Ular o'ylaydiki, ko'p ota-onalar o'ylaydiki, agar men bolamga qattiq gapirsam yoki bolamga qanaqadir jazo bersam, meni Amerika davlati tyurmaga olib qo'yishadi yoki meni bolamni olib ketishadi. Bu lekin juda ham noto'g'ri. Bu noto'g'ri va noto'g'ri fikrlash va noto'g'ri o'ylash Amerika davlati shunaqa qilishmaydi. Lekin ko'p odamlar shunaqa qilib qo'rqishadi. Bolamga qattiq gapira olmayman. Keyin natijada bolalar bilan ota-ona til topish olmaydi. Ya'ni bolalarga qattiq gapirish mumkin demoqchimisiz? Bolaga qattiq gapirish mumkin. Endi qattiq gapirish o'zi qattiq gapirish bu juda ham katta savol. Meni anaqadir alohida передача bo'lsa bo'ladi. Bolaga qattiq gapirishni, chunki bolalarni bola tarbiyasi. Bola tarbiyasi umuman berdi ozgina boshqacharoq. Bolaga qattiq gapirsa ham eng ko'p ahamiyati beriladiki, qanaqa bolaga qanaqadir granitsa, boundaries, chegara berishga. Qanaqa chegara beriladi? Qanaqa bola bilan kontrakt tuziladi? Sanga nima mumkin, sanga nima mumkin emas. Hammasi aniq bo'lish kerak. Bizda ko'pincha bolalar tushunmaydi nima qanaqa narsa aniq, qanaqa narsa aniq emas. Mumkin emas degani bilan ota-onalar ko'pincha tushuntirib bermaydi bolaga. Nimaga mumkin emas, nimasi yomon, nimasi yaxshi. Mana shu yaxshi yomonni tushuntirib bermasa, bola ko'pincha keyin gap qaytarishadi. Qarshilik ko'rsatadi bola ota-onasiga. Ba'zi bolalar ota-onasiga aytadiki, men sizlardan qo'rqmayman, men sizlar haqida maktabga borib gapiraman. O'shanda konflikt keyin tuziladi. Keyin ota-onasi bilmaydi qanaqa gapirishga bolasiga, qanaqa qaysi momada gapirishga, chunki ular o'zlari boshqacha qilib bo'lib katta bo'lgan. Demak, mana shunday ota-onalarga erkinlikdan qo'rqishadi bu yerda. Juda ham ko'p odamlar erkinlikdan qo'rqishadi va erkinlikni noto'g'ri qilib noto'g'ri ko'rishadi erkinlikni. Mana shunday farzandlari bilan kelishmovchiliklarga duch kelgan yoki ular tarbiyasidan xavotirlanayotgan ota-onalarga siz qanday maslahat berasiz psixolog mutaxassis sifatida? Endi har bitta oilada o'zining problemasi bor. Har bir ota-onada qanaqadir unikalni problemasi bo'ladi. Har bir muammo o'ziga xos. Har bir muammo o'ziga xos, to'g'ri. Endi biz agar aytsak, har bitta odam unikalni bo'lsa, har bitta bola ham unikalni. O'shanga nima deyishsa bo'ladi. Endi bolaga albatta erkinlik berish mumkin, lekin chegara bilan. O'sha chegarani albatta gap alohida va zaraniy надо рассказать. Zaraniy сказать. Ertaroq gapirish kerak. Nimasi mumkin, nimasi mumkin emas. Baribir bola nima uyda ko'rgan bo'lsa, o'shani maktabda ham yoki ko'chada ham qiladi. Baribir ota-onasini nima qilganini ko'rsa qiladi. O'sha uchun ota-onasi birinchidan o'zini qarash kerak. Ular nima noto'g'ri qilishyapti? Ular qayerda o'zini chegarasini yoki o'zini ko'rsatmayapti yoki noto'g'ri qilib tushuntirib beryapti. Agar bolani aldasa, ota-ona o'zi lekin boladan so'rasa, san hech qachon aldash mumkin, san hech qachon aldama bizani, senga mumkin emas bizani aldashga. O'zlari xuddi shu narsani qilsa, bola ko'radi. O'zlari demak, birinchi o'rinda namuna bo'lish kerak. O'zi birinchi o'rinda namuna bo'lish kerak ota-ona. O'zini qanaqadir disiplina bo'lish kerak, samodisiplina bo'lish kerak ota-onada. Shuni o'rgataman, shu haqida gapiraman keyin ko'proq. Yana bir masala bor, mana siz muhojirlar bilan, musulmonlar bilan ishlaysiz. Ko'p shu musulmon davlatlardan kelgan ota-onalar farzandiga ham o'sha urf-odatlarimni esdan chiqarmasin, dinimni esdan chiqarmasin deb shu yo'lda tarbiya berishga harakat qiladi. Lekin bola bu yerda Amerika maktabiga boradi, Amerika bog'chasiga boradi. Atrofidagi do'stlari amerikaliklar, ya'ni musulmon bo'lmagan
shu Amerika jamiyatining a'zolari, ya'ni hayotining yoki bir kunining bir aytaylik 4dan 3 qismi o'sha tashqi jamiyatda ota-onalari bilan emas, oilaviy muhitda emas, o'sha tashqarida o'tyapti. Mana shunday holatda ham o'sha milliy, diniy urf-odatlar, qadriyatlarni bolalarga qanday o'rgatish mumkin yoki bunday vaziyatda ota-onalar qanday yo'l tutish kerak deb o'ylaysiz? Endi har bitta oila qanaqadir o'zini o'ziga qarab bir narsalarni ko'rsatadi bolasiga. Juda ko'p musulmonlar bor bu yerda ham urf-odatlarni saqlab, har bir bitta urf-odatlarni olib kelishadi o'zini mamlakatlarida, mamlakatidanmi yoki umuman musulmonlik dindanmi, masalan, hayit bayramlari bo'lsami yoki juma namozlarga borish kerakmi? Shunaqa narsalarni ko'pincha odamlar qiladi. Ko'pincha muomala keladi qachonki bola aytadiki, xohlamayman. O'shanda muomala keladi. Agar bola aytsa, yo'q, men namoz o'qimayman boshqa yoki men masjidga bormayman. O'shanda ko'pincha problema keladi. Endi mana shunaqa savollarda eng asosiy tushuntirish kerakki, nima uchun biza oila biza. Bizani oilamizga nima muhim? Ba'zi ota-onalar tushunadiki, endi nima muhim? Haqiqatan masjidga borishgami yoki namoz o'qishgami yoki meni bolam bilan to'g'ri muomalami? Chunki ko'p shunaqa voqealar borki, ota-onalar bolaga qanaqadir o'zlarini diniy yoki o'zini kultur qanaqadir madaniy narsalarini muhim qilib ko'rsatsa va ularni bolalari ularni qabul qilmasa yoki oxirigacha qabul qilmasa, ulardek qabul qilmasa, ota-onalar keyin juda ham qattiq qo'l bo'lishi mumkin. Nima bo'lmasa ham baribir bola bilan muomala saqlashga harakat qilish kerak. Chunki agar bola bilan muomalani biz saqlamasak, bola keyin ko'chaga ketib qolishi mumkin. Yoki bola ota-onaga aytadi, ha deb xo'p deydiki, ularni orqasidan boshqacha narsa qiladi. Men bola haqida gapirganimizda eng asosiy ismimizda bo'lishi kerakki, birinchidan bolaga barmog'imiz bilan ko'rsatib, sen noto'g'ri, sen yomon gapirgandan to'g'ri, biz oldin mana shu 3ta barmog'imizni o'zimizga ko'rsatishimiz kerak. To'g'ri, mana shu 1ta barmoq bolaga ko'rsatsa, 3ta barmoq o'zimizga. Faqat bolaga emas, endi butun umuman insonga agar biz shunaqa qilib ko'rsatsak, oldin o'ylashimiz. O'zimiz shunga arziymizmi? O'zimiz arziymizmi? Nima qilyapmiz biz o'zimiz? Nimaga mana shu muammo kelyapti deb oldin o'zimizni so'rashimiz kerak. Va ko'p odamlar va ko'p ota-onalar keladiki, aytadi, problema menda emas, problema meni bolamda. Bizda hammamiz yaxshi, bizani oilamizda hamma yaxshi. Biz bilmaymiz nimaga bu bola shunaqa problemas. Nima bo'lgan bu bolaga biz bilmaymiz. Hayron qolishadi. Ema ko'p 90% bu ota-onaga bog'liq baribir. 90% ota-onaga qaytib taqalib tushadi. Endi nima aytmayapmanki, ota-ona noto'g'ri. Ba'zi vaqtda ota-ona bilmaydi qanaqa bola bilan gaplashishga. Va mana shu erkinlik jamiyatda, Amerika jamiyatida bo'lgan, endi hammamiz yashaymiz. Endi bitta erkinlik juda ham muhim. Hamma o'ylaydiki, bu erkinlik degani hamma narsa mumkin. Erkinlik bu hamma narsa mumkin emas. Erkinlik degani hamma narsaga biz javobgar. Mana bu erkinlik hisoblanadi. Erkinlik hamma narsa qilishim mumkin, xohlaganimni qilaman degan narsa emas. Amerikada hukumat tomonidan, davlat yoki nodavlat tashkilotlar tomonidan mana shu masalalarda ham qanaqadir yordamlar ko'rsatiladimi? Nafaqat iqtisodiy yordam, balki shu ruhiy tomondan bu jamiyatga qo'shilish, integratsiya qilish mavzularida juda ko'p, ular juda ham harakat qilishadi. Har xil organizatsiya, bu maktabdan boshlab yoki ular aytishadi, mahallani ingliz tilida community deyishadi. Mahallada yoki maktablarda harakat qilishadi, integratsiya qilish. Masalan, mana bizani bolalarimizni maktabida International Nights va International Nights qilinadi. Xalqaro qanaqadir kechalar, xalqaro kechalari
qilinadi, tadbirlar qilinadi. Bolalarga juda ham ko'p yordam beriladi. Til o'rganishga yordam beriladi. Bepul til o'rganishga yordam beriladi. Keyin har xil psixologik yordam beriladi. Agar biron kishi doktorga borsa-mi, qaysi tilda gaplashsa ham ular harakat qilishadiki, tarjimonni topishga. Keyin har bir jamoa, masalan, pokistonlik jamoasimi yoki hindistonliklar jamoasimi yoki braziliyaliklar jamoasi yoki boshqa davlatlardan jamoalar bo'lsa, ular ham harakat qilishadiki, shu yangi kelgan odamlar yoki yashab kelayotgan odamlarga yordam berishga, shu integratsiya qilish uchun. Zumrad Ahmedjanova bilan muloqotimizni to'liq holda saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda tomosha qilishingiz mumkin. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi.